Başladı ya. Hop. Bugünkü hikaye biraz uzunroq hikaye. Yaşlarda sabır bo'lmaydi, endi sabır qilasizlar. Çünkü foydali bo'ladi hayotda. Mana uch o'g'it degan hikaye aytdiga qancha odamlar samimiy fikrlar bildirishdi. Nega? Çünkü o yerde hamma bir kadar o'zini ko'rdi deb o'ylayman. Bu hikoyada ham shunday. Qidirgan odam albatta u yerdan o'zini topadi va topgan joyida o'zini hayotiga bir qadar qiyoslab nima qiladi, xulosalar qiladi. Inshaalloh bu xulosalari mumkin foydali bo'ladi. Mahmud degan bir yigit bor ekan. Bir qishloqda yashar ekan. Kelishgan bir yaxshi yigit ekan, lekin kambag'al bir yigit ekan. Uylanadigan vaqti yetib kelsa ham hech kim unga qiz bermas ekan-da. Sizlarga rosa keladigan mavzu bo'lyapti. O'tgan safar ham uylanish haqida edi bu ham. Biz ya unaqa emas. Boshqa narsa haqida. Darro yuzingizda tabassum paydo bo'lyapti-da o'shanchi deb. Xullas kalom, hech kim unga qizini bermas ekan. Bir kuni bir qishloqda nomdor, nomi chiqqan bir odamni oldiga boribdi. Borib endi qarz so'ramoqchi bo'libdi, boribdi-da. Menga ozgina qarz berib tursangiz. Uylanadigan paytim keldi, o'zimni harom harishdan tiyib yurish uchun uylanmasam bo'lmaydi. Bo'lmasa hayotimda bir noto'g'ri qadamlar qo'yib qo'yishdan qo'rqaman, Alloh asrasin. Desa boyagi odam aytibdi, hamma meni boy deb o'ylaydi. Pul ko'p odam deb o'ylaydi, lekin unaqa emas. Meni unaqa ko'p pulim yo'q. Meni yerim bor, u yerga ekin ekaman. U yerdan chiqqan dondunni, bug'doyni un qilaman, boshqa qilaman, sotaman, ekin tekinni shu bilan kun ko'raman. Undan tashqari bir ikkita ho'kizim bor. Ular bilan ularga omosh qo'shib yer qaydiyman. Agar ular bo'lmasa, ekin qila olmay qolaman. Iqtisodim bo'lmay qoladi. Boshqa hech nimam yo'q, bir pulim yo'q, yig'ib qo'ygan pulim yo'q. Va yigit endi boshqa chorasi yo'q-ku. Bir taklif qilsam nima deysiz debdi. Nima taklif qilasiz? Shu omoshga qo'shadigan ho'kizlaringizdan bittasini menga qarzga berib tursangiz. Men uni sotsam-da, uni puliga uylansam, keyin men uni yana yer haydadigan paytgacha men pul to'plab qarzimni uzaman. Siz yana ho'kiz olasiz-da, yer haydaverasiz. Agar mabodo pul topib o'rniga qo'ya olmay qolsam, meni o'zimni omoshga bog'lab ham yer haydaverasiz. Men bunga so'z beraman, lekin o'tin so'rayman, shu ho'kizingizni menga bersangiz-da, men uni sotsam-da, uylansam-da, oila qilsam. Odam rozi bo'pti, ho'kizini beribdi. Yigit ho'kizni sotibdi, qo'liga pul tushibdi. Endi o'sha payt ho'kizni puli ancha katta pul hisoblansa kerak-da. Unga o'sha yerda eng qishloqda go'zal qizlardan biri turmushga chiqishga rozi bo'pti. U bilan oila quribdi. Oila qurgandan keyin xursand bo'lib yashashni boshlabdi-da endi. Lekin nima qilsa ham hech pul yig'a olmas ekan-da. Qo'liga pul tushmas ekan. Xullas ho'kizni pulini to'laydigan payt kelibdi. Lekin yigitni qo'lida pul yo'q. Boyagi odamni oldiga boribdi-da, amaki, men pulni to'laydigan paytim keldi, bilaman. Lekin oilani ishimi o'ylaganday oson emas ekan. Topgan pulim oilaga ketib qoldi. Men va'da qilgan muddatda pulni sizga olib kela olmadim, lekin kelishuvni ikkinchi qismi bor edi. Agarki men pulni to'la olmasam, omoshga ho'kizni o'rniga meni qo'shasiz. Boyagi odam aytdi, to'g'ri, mayli-da, lekin bu odamlarga nima deyman? Bu meni noinsof bir odam ekan deyishmaydimi? Agar sizdan birorta odam so'rasa, men bilmayman, u biladi deb borib o'zidan so'ringlar deb menga jo'natib yuboring.
Odamlar kelsa mendan so'ragani, men ularga nima qilaman o'zim tushuntiraman. Ha. Odam omoshga uni bog'labdi. Yerni haydashni boshlashibdi. O'sha payt ko'chadan bir otliq odam o'tib qopti. Qarasa, bir odam ho'kizni o'rniga odamni omoshga qo'shib yer haydayapti. G'alati ko'rinadimi ko'ziga? Otini choptirib boyaga odam, sizda insof yo'qmi? Yoshingiz ham yosh bo'lmas ekansiz. Bir joyga borib qopti. Bu nima ahvol? Tarixda ko'rinmagan ya bu. Odamni omoshga bog'laganini men ko'rmaganman. Bu insofsizlik emasmi? Biroz ortiqcha nima qilmayapsizmi? Zulm emasmi bu odamga? Desa boyaga odam aytdi, men bilmayman. O'zidan borib so'rang, o'zi tushuntirsin. Boyaga odam otini choptirib, uni oldiga boribdi. Yigitni yoniga. Bu ahvol nima? Nega bunday? U aytibdiki, ahvol mana bunday. Nochor edim. Uylanishim kerak edi. Qarz oldim. Ho'kizni sotdim, uylandim. Lekin vaqtida qarzimni bera olmadim. Kelishuvga ko'ra mana men o'zim ho'kizni vazifasini bajaryapman. So boyagi otliq odam endi o'ziga to'q bir odam ekan. İmanlı, etiqatlı, qalbidan jo'shib ketibdi, rahmi kepti, bir ihson qilay, bir yordam qilay bu yigitga deb bir ko'p pul beribdi boyaga. Nimaga? Yigitga. Yigit o pul bilan qarzdan qutulibdi. Bir go'zal uy quribdi. Yer opti, yer sotib opti, chorva qilibdi, bog' qilibdi, ekin-tekin boyib ketibdi. Ozgina payt ichida endi keyin qishloqdagilar yig'ilibdi, qishloqda boyi kim? Falonchi. Qishloqda eng aqlli odam kim? Falonchi yigit. Eng insoflisi kim? Kelar o'shani qishloqni kattasi qilamiz. Qishlog'imizni kattasi u bo'lsin. Hamma rozi bo'pti. Yigit hayoti to'kin sochin. Shiponda o'tirib, bir kuni yigit o'ziga tegishli joylarni tomosha qilib o'tirsa, boyaga otliq kelib qopti. Qarayapman, bugun ahvoling yaxshi. Kecha bir ho'kiz o'rnida ho'kizlik qilarkan, bugun qishloqning kattasi bo'psan. Ahvoling yaxshilanibdi, hayoting o'rniga tushibdi desa, yigit aytibdiki, to'g'ri. Kecha men ho'kizni o'rnida ho'kizlik qildim. Lekin shunda ham xafa bo'lmadim. U kunlar o'tishini bilardim. Bugun men qishloqning kattasi bo'ldim, og'asi bo'ldim. Lekin bundan ham juda xursand emasman. Nega? Chunki bu ham o'tishini bilaman. Bu ham o'tib ketib qoladi. Boyaga otliq biroz hayron bo'pti. Alloh xayringni bersin debdi, yo'lda davom etibdi. Oradan ozgina vaqt o'tgandan keyin qishloqni sel bosibdi. Va selda bunga tegishli bo'lgan hamma narsa vayron bo'ldi. Mol qo'ylari, echki buzoqlari, bog'roqlari, uylari, har narsasi. Kecha qishloqning eng boyi odami ekan, bir kunda qishloqda eng faqir odamga aylanibdi. Ayolini shunday qilib ovutar ekanda. Qara, kecha unday edik. Bugun bunday bo'ldik. Ammo unutma, bu ham oxirgacha shunday qoladigan emas, bu ham o'zgaradi baribir. Xullas kalom, oilasi bilan u yerdan ketishga qaror qilishibdi. Va yo'lga chiqishibdi, qishloqma qishloq yurib ish qidirar ekan o'ziga mos boshqa. Bir qishloqqa borishganda qishloqdagilar aytdi, bizga bir cho'pon kerak, insofli, e'tiqodli bir cho'pon kerak. Qishloqni qo'yini podasini boqadigan. Yigit rozi bo'pti. Endi bu orada uni bir ikkita farzandi tug'ilgan, ikkita o'g'li bor. O'zi, o'g'li, ayoli sarson bo'lib yurishibdi-da endi. Rozi bo'pti. Boshqa qiladigan ishi yo'q. Xullas kalom, qishloqning chekasida bir kulba bor ekan.
Yillardır odam qadamını basmagan kulba, boshqa joy ham yo'q. O'sha kulbani olibdi, tozalabdi, supuribdi, sidiribdi, o'sha yerda oilasi bilan yashashni boshlabdi. Qishloqni qo'yini boqar ekan, ayoli goh-gohida tikuvchilik qilar ekan, bir amallab ikkita farzandlarini katta qilishar ekan. Kunlardan bir kuni o'sha qishloqqa bir boy odam kelib qopti. Ko'rinishdan boy ekan. Va nima bo'lib kiyimini bir yirtiq bo'pti shekilli, boshqa bir sababdan tikuvchiga ehtiyoj tug'ilib qopti. Qishloqdagilardan so'rasa, bizning oramizda unaqa yaxshi tikuvchi yo'q, lekin cho'ponning ayoli yaxshi tikuvchi. Boyagi odam borsa cho'pon endi qo'y boqqani ketgan. Ayol uyda ikkita farzandi bilan yolg'iz. Kiyimini tiktiribdi va qaytarkan shayton yo'ldan uribdi. Ayol go'zal ekan, boshqa ekan, ichiga bir vasvasa kiribdi-da. Birozdan keyin qaytib ketdi va ayolga aytibdiki, "Meni sizni xo'jayiningiz yubordi. Qo'ylarga bo'ri hujum qildi. Yordamga tez uydagilarni olib keling dedi. Farzandlaringizni olib borsak bo'lmaydi. Xavf bor. Zudlik bilan o'zini olgani keldim men" deb ayolni aldab, ishontirib, otga mindirib ayolni olib qochib ketdi. Cho'pon uyiga kelsa ayol yo'q, bolalardan so'rabdi, bir odam keldi, kiyimini tiktirdi avval, keyin ketdi, keyin qaytib keldi. Va aytdiki, turmush o'rtog'ingizni podasiga bo'ri hujum qildi, yordamga bormasak bo'lmaydi deb onamni olib ketdi. Odam tushunibdi. Ayolini o'g'irlab ketishganini. Ichida bir mahsumlik, istirob, azob, endi buni qanday ta'riflash mumkin bo'lsa. Xullas u yerda boshqa qola olmadi. Ayolini qidirib yana sarson yo'llarga tushibdi. Qishloqma qishloq, shaharma shahar yurib ayolini qidirishni boshlabdi. Bir kuni bir eshagi bilan ikkita o'g'li eshagi daryodan o'tamiz deb tursa, daryo juda toshqin daryo ekan-da endi. Suvlari jo'shib oqadigan. Katta o'g'lini daryoni o'tomoniga o'tkazib qo'yib, qaytib kichik o'g'lini olgani daryoni bu tomoniga o'tib, kichik o'g'lini ham daryodan o'tayotgan bir paytda qarasa, katta o'g'liga bo'ri hujum qilib qopti-da. Bo'ri hujum qilib o'g'li bo'rini oldiga tushib qochishni boshlabdi, boshqa qilishni boshlabdi. Bo'ri uni orqasidan quvishni boshlabdi. U o'g'lini qutqaraman deb qo'lidan bu o'g'li chiqib ketib qoldi. Bu o'g'li suvda oqib ketdi, u o'g'lini bo'ri quvib ketdi, u bo'ldi, bu bo'ldi. Odam ikkita o'g'lini ham yo'qotibdi. Endi ayolimga qo'shib o'g'illarini izlab yo'llarga tushibdi. Fig'oni falak bo'lar ekan. Hayotda hech bir umidi qolmadi. Ana shunday kunlarda birida boyagi otliqni ko'rib qoldi. Otliq aytibdi, "Bu nima ahvol? Nega bunday xorsan? Nima bo'ldi senga?" desa boyagi odam aytibdi, "Men shunaqa cho'ponlik qilyatdim. Boshimga mana shu dard keldi. Ammo bu ham o'tadi bilaman" degan. "Bu ham o'tadi, topaman men." Boyagi odam ishonmabdi otliq. Qanday topadi? Ayolni o'g'irlab ketgan bo'lsa, bolalarni bitta suvga oqib ketgan, balki o'lib ketgandir. Ikkinchisini bo'ri quvib ketgan bo'lsa, balki yeb ketgandir bo'ri. Xullas ikkalasi yo'lda davom etibdi ikki tomonga. Otliq yo'lda ketibdi qahramonimiz. Oilasini, ayolini va bolalarini qidirib yo'lda davom etibdi. Bir shaharga boribdi. Bir shaharga borishi bilan yelkasiga bir kaptar kelib, kabutar bor, qush kelib qo'nibdi. Odamlar o'rayapti.
bo'lishi mumkinmas. Bu devona, bu sochlari o'sib, soqollari o'sib, ustlari juldir yamoq bo'lib yotgan odam bo'lishi mumkinmas debdi. Boshqatdan ko'ramiz, boshqatdan. Yana agar shunday takrorlansa, keyin o'ylab ko'ramiz. Nima ekan ishni asli? Podshoh o'lib, u yerda odatiga ko'ra kabutar uchirilar ekanda, u kabutar kimning yelkasiga qo'nsa, o'sha podshoh tayinlanar ekan. Yana uchirishsa kabutar kelib yana ustiga qo'ndi. Yana uchirishsa yana buningga 3 marta. Keyin o'zlariga shoh qilib buni saylashibdi. Bu butun hayotni oxirini, yengilini, balanni, pastini ko'rib kelyapti-yu. Hayotda yo'qotishlar nima, azoblar nima, og'riqlar nima, istiroblar nima, boylik nima, kambag'allik nima, ishlilik nima, ishsizlik nima, oilasizlik nima? Oila nima, hammasini ko'rib kelyapti-yu, tajribalari bor-u, og'riqlari bor, dardlari bor-u, davlatni bir go'zal boshqaribdi. Muammolarni yechibdi, hech kimni tindirmasgan. Bu vazirlarni uxlatmasgan. Yig'ilishlar qilar ekan, xalqni ichiga kirar ekan, boshqa qilar ekan, ya'ni bir kuni bir vaziri majlisga kelmay qopti. Ertasi kuni vazirni chaqirib aytibdiki, nega kecha kelmadingiz? Vazir aytibdi, ayolim biroz xasta. Ayolingiz xasta bo'lishi mumkin, lekin siz davlatning odamisiz. Uni boshida kutib o'tira olmaysiz. Bu yerda qancha oilalar bor, qancha davlat bor bu yerda. Siz unda istab kelib, istamay kelmay unda yura olmaysiz. Oldingizda ikkita yo'l bor, yo iste'fo berasiz. Yoki bir ikkita soqchini qo'yib qo'ying eshig istagiga. Da, ular ko'z quloq bo'lib tursin. Tabib kerak bo'lsa tabibga chopsin, non kerak bo'lsa nonga chopsin, suv kerak bo'lsa suvga chopsin. Vazir shunday qipti. Ikkita askarni eshigiga qo'yib o'zi ishga qaytibdi. Endi voqeani u yerdan ko'ramiz. Ikkita askar bir-biri bilan gaplashyapti. Hasrat qilyapti-da. Men juda kichkina ekanman. Meni bo'ri quvib bir ikki joyimdan tishlaganda qishloqdagilar meni qutqarib olib otamdan o'shanda ajrab qolganman. Onamni avvalroq bir o'g'irlab ketgandi. Debdi. Ikkinchisi aytibdi. Meni ham xuddi shunday. Onamni bittasi o'g'irlab ketgandi, otam bilan onamni qidirib yo'lga chiqdik. Akamni qutqaraman deb otam meni qo'ldan chiqarib qo'ydi, men daryoda oqib ketdim deb ikkita akuka bir-birini topgan ekan. Ularni bu suhbatini ichkaridan vazirda ayol eshitib turgan ekan. Eshikdan chiqib o'zini yerlarga otibdi bolalarim dedi. O'sha ayol ekan-da endi o'g'irlab ketdi. Qarang, akuka bir kunda o'zini bir-birini topdi, onasi ularni topdi. Voqea bunday davom etib turar ekan. Boyagi vazir kelib qopti. Vazir kelib ularni xuddi bir ayb ustida ushlaganday. Endi bu asl voqeadan bexabar-ku. Ularni darhol o'limga hukm qilibdi. Ikkita askardi. Ikkita askardi dorni tayiga olib kelishdi. Mana shu payt boyagi otliq yana kepti. Qarasa boyagi eski qadirdoni podshoh. Qara, kecha ho'kiz eding. Mana endi shoh bo'lib turibsan. Endi hammasi joyiga tushdimi? Xotirjam bo'ldingmi? Desa boyagi aytibdi. To'g'ri, men shohman. Lekin bu ham har doim emas, bu ham o'tadi. O'tmaydigan narsa yo'q. Boyagi odam aytibdi, o'tmaydigan biror narsa bormi bu dunyoda? Ya hamma narsa o'taveradimi? Bir qoluvchi hech narsa yo'qmi? Desa 6 oydan keyin kelsang javobini aytaman deb. U yo'lda davom etibdi, bu ishida qopdi. Va dorni tagiga bu paytga kelib, boyagi ikkita bolani farzandlarini dorni tagiga olib kelishibdi. Ikkita askardi. Askarlar aytibdiki, so'nggi boyagi nima
o'limga hukm qilinganning tila tilagingni deyishadi. Tila tilagingni deyishgan ekan, podshohni ko'rishni istaymiz debdi. Podshohga tushuntirmoqchi bo'libdi-da ular aybsiz ekanligini. U ayol bularning onasi ekanligini. Faqat u eshitsigina bizga yordam qiladi debdi-da. Podshoh endi so'nggi tilagi amalga oshiraylik deb podshohga yetkazishibdi. Podshoh qabul qilibdi. Va kepti, bolalarni eshitibdi. Bolalar boshdan o'tgan har narsani aytib berishibdi. Onalarini topganini. Podshoh nima qiladi endi? Farzandlari turibdi, ayoli turibdi qarshisida. Bu yerda kibrosa, tuyg'ularni jo'shtirib gapirish kerak bo'lyapti, men gapirgim kelmayapti. Xullas topishibdi. Bu qismini sizga qoldirdim dedik. Topishibdi. Hammasi yaxshi bo'libdi. Boyagi toshqinlardan iborat hayot bir maromga kelibdi. Tinibdi suvlar. Ozgina vaqt o'tgandan keyin, oradan 6 oy o'tgandan keyin boyagi odam podshoh olamdan o'tibdi. 6 oydan keyin boyagi otliqqa kelsak aytaman degan. Otliq kelib qarasa podshoh o'tgan. Bu 6 oydan keyin menga qoladigan narsani aytmoqchi edi. Har narsan bu ham o'tadi, bu ham o'tadi deb keldi. Qoladigani nima edi? Deb mayli endi eshita olmadi. Bir qabrni ziyorat qilay deb borsa qabr toshiga yozib qo'ygan ekan. Bu ham o'tadi. Qola degani mahshardan keyin bo'ladi. Qiyomatda ma'lum bo'ladi. Qayerda qolishimiz? Qanday holda qolishimiz? Undan keyin bu qolmaydigan, o'zgaradigan, olinadigan, beriladigan narsalar undan keyin to'xtaydi. Ungacha to'xtamaydi. Shuning bu hikoyadan qilinish kerak bo'lgan eng to'g'ri xulosa shu. Bugun biz bir qanday holatda bo'lishimizdan qat'iy nazar hech qachon unutmaylik. Balchiqda ichidamizmi? Ko'klarda uchib yuribmizmi? Hech qachon unutmaylik. O'tadi. O'tadi. Qornimiz och bo'lsa, bir kun to'yadi. Ustimiz yupun bo'lsa, bir kun bitadi. Bu dunyoda bizda nima yo'q bo'lsa, u baribir bir kun bizda bor bo'ladi. Agar bu dunyoda bizda bugun nimadir bor bo'lsa, bir kun ularni hammasi yo'q bo'lishi mumkin. Unga ko'ra munosabat qilaylik hayotga, odamlarga, o'zimizga. Yaratganimiz Alloh. Mana shunaqa. O'shanda to'g'ri bo'ladi. Sağ olasın.